بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق تعالى حمد سنالر پیغمبرم صلی الله علیه و سلم که صلوات و سلام لر اوزاد که قیامت که قدر حق یول ده ایرگشکن اهل ایمان اهل اسلام که الله نین نجات نصرت و رحمت بوسن. تاریخ سلسله سدگی صحبت لرمزن موسی علیه صلوات و سلام نین تاریخ لر تورس دگی موضوع لر بلن دوام اتیب کلیت کندیک. Bugun Musa alayhissalotu vassalomning qissalarining davomini bir oz suhbatlashgan bo'lamiz inshaalloh. Oldingi suhbatimizda Musa alayhissalom Madyan xalqiga borib, Misrdan Fir'avnning zulmidan qochib, Madyanda bir solih insonning oilasida ijara bo'yicha shartnoma tuzib yashaganliklari to'g'risida suhbatlashgan edik. Madyan aholisi orasida bu solih insonning ikkita qizi borligi va ularning xonadonida chorva mollarini boqish va oila ishlariga qarashlikda erkak kishi yo'qligi uchun solih inson Musa alayhissalomni o'ziga kuyov qilib olganlarini ko'rgan edik. O'sha ibratlardan ba'zilarini oldin ham gaplashdik, suhbatlarimizda aytdik. Bu nikoh masalasi odatda bizni urflarda asosan ayollarga erkaklar sovchi bo'lishligini bizda odat bo'lgan. Xuddi bir ayol kishi erkakka sovchi bo'lsa uyat nomusdek tushunib qolingan. Aslini olganda bu urfga ko'ra shunday bo'lsa-da, lekin shar'iy qoidalarda, shariatga muvofiq bo'lgan ko'rsatmalarda kim kimga xaridor bo'lishligini aslan olganda farqi yo'q. Ayollar ham erkaklarga xaridor bo'lishlari mumkin. Mana bu Musa alayhissalomning qissalarida e'tibor bergan bo'lsak, tamshi ala istihiyain deb keldi, ya'ni hayo bilan Musa alayhissalomning oldiga kelgan qiz Musa alayhissalomni yoqtirib qolgan edi. Va Musa alayhissalom keksa qariyaning oldiga borganda, qariya Musa alayhissalomning holatini o'rganib bo'lgandan keyin aytdiki, menga dedi 8 yil ishlab bergin dedi. Shuni evaziga bu ikkita qizimdan bittasini senga nikohlab beraman. Bu holatni qarasangiz, Musa alayhissalomdek solih inson ro'barosidan chiqqan paytida darrov qizini unga taqdim qilyapti. Ya'ni qiz tomon sovchi bo'lyapti. Ey Musa, meni qizimni olgin, deyapti. Bu payg'ambarlar tarixidagi Qur'oni Karim bizga ko'rsatgan ko'rsatmalardan biri. Bizi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlarida ham Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga bir qancha sovchilar bo'lgan qizlar, ayollar tomonidan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Fatima qizlarini o'zlari Hazrati Aliga sovchi bo'lib berganlar. Ol meni qizimni deganlar. Usmon radhiyallohu anhu ga ham qizlarini berganlar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'zlarining qizlarini Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga taqdim qilganlar. Ey Abu Bakr, ol shu Hafsani, deganlar o'zlarini qizlarini. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlarini tortganlarida Hazrati Umar radhiyallohu anhu Usmonga taklif qilganlar. Ey Usmon, meni qizimni olsan, nikohingga ol, deganlar.
Usmon radhiyallohu anhu ham o'zlarini tortganlar. Keyin ma'lum bir muddatdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Hafsani onamizni berganlar. Keyin aytganlar Abu Bakr bilan Usmon radhiyallohu anhudan xafa bo'lganlarini aytganlarida ular aytganlarki, payg'ambar alayhi salatu vasallamga ilindik, shuning uchun olmadik seni qizingni deganlar. Demak, bu rivoyatlardan jamlab mavzu oladigan bo'lsak, ayollar sovchilik bo'lishi kerak degan mavzu chiqmaydi. Balki ayollar ham sovchilik qilsa bo'lishligi mumkinligi kelib chiqadi. Sizga ro'baro'yingizga munosib inson chiqib qolsa, bu paytda urf-odatlar manhalasida, urf-odatlarning silsilasida uyalib, andisha qilib turib, muvofiq bo'lgan, munosib bo'lgan kuyovni qo'ldan berib qo'ymaslik lozim ekan. Mana Musa alayhissalomni solih inson ekanligini ko'rdi, haq yo'lda ekanligini ko'rdi, zolimlarga qarshi mujodaladan qochib kelayotganligini, ya'ni mujodala oqibatida quvg'inga uchraganligini bildi. Va uning o'zini qizlariga yordam berganligini ko'rgandan bildiki, mazlumlar tarafida ekanligini. Xullas kalam, solih inson ekanligini bilgan zahoti, "Men mana shu ikkita qizimdan bittasini senga nikohlab beraman," dedi. Sovchi bo'ldi ya'ni. "Ey Musa, ol meni qizimni," dedi. Demak, buni e'tiborga olish kerak. Ya'ni urf odatlar iskanjasida muvofiq shariatga muvofiq bo'lgan ba'zi amallarni yomon ko'rmaslik kerak. Qoralamaslik kerak. Shaxsiy tushunchangizni shariat tushunchalaridan ustun qo'ymasligingiz kerak. Nima bo'pti, bir qiz bir yigitga sovchi bo'lsa? Urfda odatda bu hayo qilinadigan ish deb joriy bo'lib qolgan taqdirda ham, lekin solih insonga bir qiz tomonidan sovchi bo'lsa, bu joiz ekanligi bilinyapti. Musa alayhissalomga u keksa qariya ikkita taklifni qo'ydi. Yo 8 yil ishlab bergin, yo 10 yil ishlab bergin. Buni evaziga ikkita qizimdan bittasini nikohlab berayin dedi. Musa alayhissalom aytdilarki, 8 yil ishlab berishimga roziman. Mabodo 10 yil ishlasam, bu mening ixtiyorim. Keyingi 2 yilga meni majburlamaysiz dedi. Va bu shartnoma bilan Musa alayhissalom ular keksa qariyaning qizlarini nikohlariga oldilar va shartnoma bo'yicha ishni boshladilar. Shu joyga kelib to'xtagan edik. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi Anas. Anas min janibi at-turi naran qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tasqalun. Musa o'sha cho'lda, ya'ni Madyan aholisi ichida o'z kelishuv muddatini tugatib, ahli ayollari oilasi bilan yo'lga tushib ketayotgan paytida tur, ya'ni ular bu shartnomani tugatgandan keyin Misrga qaytyaptilar Musa alayhissalom. Oldingi suhbatda aytgandek, Musa alayhissalom humul davrini Madyanda o'tadilar. Humul davri o'sha urug'ni yerga ekkan paytingizda to zohir bo'lguncha tayyorgarlik payti bo'ladi. Urug' o'zi kichkinagina urug', misol uchun chinor daraxtining urug'i deylik. Urug'ni to yer ostida tayyorgarlik qilishi jarayonida o'zining ustida juda katta chinorni barpo qilishlik uchun o'sha yer ostida ozgina ko'milib turishligi kerak. Ya'ni xilvat kerak uning uchun. Odamlardan ajrab o'zi tayyorgarlik qilish kerak kelajakda ulug' katta maqsadlarga yurish uchun. Musa alayhissalom shu humul davrini Madyanda o'tadilar. Har bir insonda humul davri bo'lish kerak. Har bir sohada ham bu humul davri, ya'ni urug'ni yer ostida turishlik davricha muddaticha insonda tayyorgarlik davri bo'lish kerak har bir sohada. Ilm o'qigan odam ham ozgina xilvatda odamlardan uzilib ilm o'qish kerak. Qur'on yodlamoqchi bo'lgan inson ham odamlardan ozgina o'zini tortib ilmga mustahkam bo'lish kerak. Bir kasb, hunar o'rgatadigan inson ham ha deb maishatlarga yuguravermasdan kasbiga mehr qo'yish kerak, humul davrini o'tash kerak. U tajribalar asosida bu narsalar shakllangandan keyin
kelajak hayotida bu inson o'sha tajribalar bilan o'zini ko'rsata oladi va xalq uchun, millat uchun, insoniyat uchun foyda keltiradi. Humul davrini o'tamagan inson bo'sh bo'ladi. Undan yaxshi meva bo'lmaydi. Meva hosil bo'lmaydi. Humul davri har bir sohada, hattoki mana sport sohalarini ham ko'ring, odamlardan ajrab o'sha mashg'ulot uchun alohida bir joyda shug'ullanishligi kerak. Oxirgi daqiqalardagi kuchni saqlab qolishlik uchun. Agar odamlar bilan aralashib, hali u bilan o'ynashib, hali bu bilan gaplashib, hali choyxonaga borib osh yeb yuraverganligi uchun natija yo'q. Natija bo'lmaydi. Jahon chempioniga chiqamiz dedi, chiqa olmaydi. Nimaga? Humul yo'q ularda. O'tirib astoydil ustida ishlash yo'q. Odamlardan ajrab astoydil ishlash yo'q. Maishatga berilgan, hali bunisini to'yiga borgan, bunga shu shuni bilan hayot o'tkazyapti. Hamma sohani qaytarib aytamiz. Musa alayhissalomning kelajakda ulug' maqsadlarni amalga oshirish uchun tayyorgarlik davri Madiyanda bo'ldi va Madiyanda bu muddatni tugatib, endi Misrga ketyaptilar. Misrga qaytib borishlari kerak. Yo'lda ahllar bilan ketayotgan paytlarida Tur Sino degan tog' bor, o'sha Misrni yon bag'rida. Tur Sino Tur tomonda uzoqdan olovni ko'rdilar. Kechqurunda ketyaptilar, uzoqda olov yonib turibdi. Endi cho'l joylari sovuq bo'ladi kechqurun. Bir joyda chiroq ko'rinsa, bir dog'da olov ko'rinsa, shundan bir olib kelib foydalangiz keladi inson. Musa alayhissalom ahallariga qarab aytdilarki, "Unkusu, shotta turib turinglar, qimillamasdan turib turinglar. Men uzoqdan olovni ko'ryapman. Balki u yerdan sizga biror xabar yoki isinishingiz uchun bir tutam cho'q olib kelarman", dedilar. Musa alayhissalom qaynata bilan kelishib, kelishuv tugagandan keyin bu zot yo'lda ketib turgan paytlarida qish, sovuq holatda uzoqdan bir olovni ko'rdilar va olovni olib kelish uchun farzandlariga, ayollariga aytdilarki, "Shu yerda turib turinglar, men borib olovni olib kelaman", dedilar. Falamma ataha nudiya min shatiil wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati ayya Musa inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbira wa lam yu'aqqib يا موسى اقبل ولا تخف انك من الامنين. Qachonki Musa alayhissalom o'sha olov ko'rinib turgan, shu'la ko'rinib turgan joyga borganlarida vodiyning o'ng tomonidan, ya'ni Tur vodiysining o'ng tomonidan, muborak joydan, daraxtdan unga, ya'ni Musa alayhissalomga, "Ey Musa, albatta men o'zim olamlarning Robbi Allohdirman" degan ovoz keldi. "Va asoyingni tashla", dedi o'sha ovoz. Qachonki asoni, ya'ni qo'llardagi hassalarini tashlaganlarida hassa ilonga aylandi. Katta bir ilonga aylanib qimirlab boshladi. Musa alayhissalom dahshatga tushdilar. O'zlari ko'tarib yurgan hassalarini yerga tashlasalar, ilonga aylanib qimirlayapti. Bu dahshatdan orqaga qarab qochdilar. Bolam yuqib, ya'ni orqaga qaramasdan qochdilar. Shunda haliga ovoz, "Ey Musa, qayt orqaga. Beri kel, qo'rqma. Albatta sen omonlikdadirsan" degan ovoz eshitildi. Bu oyati karima juda ko'p narsalarni bizlarga aytadi. Ya'ni hikmat ma'nosida ko'p narsalarni olsak bo'ladi. Musa alayhissalom muborak bir o'ringa, Tur tog'ining o'sha yon bag'riga borganlarida bitta Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo fil buq'atil mubarakati minash shajarati deyapti. Ya'ni muborak bir tarafdan, muborak joydan, daraxtdan unga ovoz eshitildi deyapti. Payg'ambarlar ichida Musa alayhissalomning sifatlaridan biri Kalimulloh, Musoyu Kalimulloh deyiladi. Musa alayhissalomga kelgan vahiylar o'rtada farishtalar vositasisiz kelgan. Farishta vositasini Alloh taolo bu joyda qo'ymagan. Ya'ni Jabroil alayhissalom Musa alayhissalomga kelib vahiy bermagan. Balki Alloh subhanahu va taolo o'zi xitob qilgan.
Lekin Kur'an-ı Kerim'de fil buk'atil mübareketi mineşşecerati deyipti. Mübarek joydan, darahtan unga avaz eşitildi deyipti. Şu joyda akide manası da acayip bir nazik nükteler var. Nazik nükte var. Bunu akide ilmide alohida fan manası da şerhlerde okutuladı. Musa aleyhisselam Allah subhanahu ve ta'ala'nın kelamını eşitken. Ve Musa aleyhisselam Allah subhanahu ve ta'ala bilen ortada ferişte vasitesisiz gepleşken. Bu biz iman keltirişimiz münkirey bugün. Ahl-i sünne vel cema'nin akidesi hesaplanadı. Şu cayda kelamullah, Allah'ın kelamı, Allah'ın bendelerge nazil kılgen vahisi ekelligi barası da cüdde katta tartışular bugün tarihte. Bu tartışular neticesi de mutezileler, Allah'ın kelamının mahluk ekelligi doğrusudaki bahslarını ortaya taşlaşken, ahli sünne vel cema'a bilen cüde katta mücadelelerini amelge aşırışken. Bu mücadelelerde Ahmet ibn Hanbel rahimahullah cüde katta matanat kursatkenler ve Allah'ın kelamı mahluk emasligini ispatlap çıkıp gitkenler. Bu cüde katta tarif Allah'ın nasip kısa geleceği tuhtalarımız şu orunda Musa aleyhisselam Allah subhanahu ve ta'ala'nın mahluk bumegen kelamını eşittiler. Bunda hiç şek şubha yok. Lekin Musa aleyhisselam mahluk bugellikleri uçun, kelamının mahluk kelami emasligi bugelligi uçun, mantiqan mutezilelerinin akidesini kuvvetlemeslik manasıdır. Bu ayeti kerimede, darahttan eşitti degen kelimeni alıp ulamalar, Musa aleyhisselam'ga muvafık şekilde uzatının kulakları işledigen, özleri hızkıladigen, akılları tüyedigen, özlerinin vücutlarına muvafık bugün kelamını Allah-u Teala nazil kıldı. Çünkü harfler, avazlar, yazılgen yazılar, berçesi mahluk saplanadı bendege nisbeten. Biz bu mahrajlar orkali harflerini çıkarıp gepleşemiz. Kulağımız ham kandaydır. Ditsibel yani şikalasıdaki avazlarını işledi. Mahluk bilir. İştilgen nesneler, iştiyetken geplerimiz, gepliyetken geplerimiz. Lekin Allah Ta'ala özünün mahluk bumegen kelamını, kelam Allah'ın sıfatlarından biri. Allah'ın sıfatları mahluk buluşu mümkün emez. Allah'ın sıfatları bir sıfattan ikinci sıfatka özgarışıya mümkün emez. Allah'taki sıfatlar mahlukun sıfatı okşamaydı. Kelam kanday kılı mahlukka eşittirilirdi. Dese bizden ahl-i sünne vel cema'a ulamalar etedik ki uşa Musa aleyhisselam'nin mahluk cihatıdan eşitişi lazım bugün asbablar bilen Allah-u Teala okşayı eşittirdi. Kuddi biz bana Kur'an-ı Kerim'ni harfler bilen mushafta okuyatkenimiz mahluk biz şu kabiliyet bilen bunu okuyatkenliğimiz üçün bu kitabını özünü harflarını, kıraatlarımızı, tecvidlerimizin berçesini mahluk deyimiz. Lekin Allah'ın özünü kelamını mahluk demeyimiz. Şu cahide nazik nokta var. Biz iman keltirişimiz gereği bugün derse şu. Allah'ın kelamı mahluk demez. Demek mübarek orundan, mübarek cahiden Musa aleyhisselam'a vahiy nazil buldu. Vahiyde Allah Teala eti yaptı ki ey Musa. Men özüm alemlerinin Rabbi Allah mı? İnni anallahu rabbul alemin deyipti Allah-u Teala. Mene menmen Allah-u Teala. Rabbul alemin. Bütün alemlerinin Rabbi menmen deyipti. Şimdi şu ayet-i kerimedeki Rabbul alemin kelimesi. Yani elhamdülillahi rabbil aleminen var. Alemlerinin Rabbi deyip kirledi Kur'an-ı Kerim'de. Köp ururlarda işitip olasız 18 bin alemini Rabbi degen gepni. 18 bin alemini Rabbi degen gep sahih senetler bilen sahih rivayetler bilen Peygamber aleyhisselamdan rivayet kılınmayan. 18 bin alem degen gap bazı asarlar manası İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan kegen rivayetlerde var. Lekin bu işançlı haberler demez. Lekin alemler manası Kur'an-ı Kerim'ni ifadesi bilen Rabbül alemin sıfatı kegen. Her bir alem özüce bir alem. Misal için insaniyet bir alem. Cemadat bir alem. Nabatat bir alem. Hayvanat alemi bir alem. Ferişteler alemi bir alem. Kainat bir alem. Şunga o'xshagan alemler ko'p. Barcha alemlerinin, barcha borliqning egasi, Rabbi, parvardigori,
Alloh taolo ekanligini Musa alayhissalomga Alloh taolo ilk vahiyda nozil qilyapti. Va ortidan va am alqi asok. Asoyini tashla deyapti. Qo'llarida hastalar bor, tashla. Falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun. Musa alayhissalom hassani tashlasalar, hassa ilonga aylanib to'lg'ina boshlaydi. Walla mudbira va lam yu'aqqib. Musa alayhissalomning jonlari chiqib ketdi. Qo'rqib ketdilar. Qo'llaridagi hassa ajdaho ilonga aylanib o'rmalay boshladi. Odatda ilon ekanligini bilib turib, oldida turgan odam ilondan seskanadi. Musa alayhissalom yog'och tashaganlarida ilonga aylangandan keyin juda katta dahshat bo'ldi. Qochdilar orqaga qaramasdan. Ya Musa aqbi, ey Musa qayt orqangga. Wala taxof, qo'rqma. Innaka minal aminin. Sen omonda zotlardansan. Sen xotirjam bo'lgin degan Alloh subhanahu va taolo bu vahiy bilan Musa alayhissalomning ko'ngillarini xotirjam qildi. Shu joyda ham mana qo'rquvga tushgan, xavotirga tushgan va qo'rquv xavotir sababidan qochayotgan insonga Alloh subhanahu va taolo wala taxof deyapti. Qo'rqma deyapti. Bu ham musulmon shaxsiyatga ta'lim, tarbiya bu. Va musulmon shaxsiyat shu tarbiya orqali o'z atrofidagi odamlarning nimaga xizmat qilayotganligini ajratib olishi mumkin bo'lgan tamyiz bu. Qanday tamyiz? Atrofingizda ozgina muammoni ko'rib turib, qo'rqishga, ozgina muammoni ko'rib turib, noshukurlikka, ozgina muammoning atrofidan insonlarni mahzunlikka da'vat qilayotganlar shaytonning malaylari ekanligida shak shubha yo'q. Oyati karimalarda avvalan bir qanchasini misol keltirdik, davomida ham balki kelsa aytamiz. Alloh subhanahu va taolo musulmon ummatining xavf makonlarida, mahzunlik makonlarida turishligini xohlamaydi. Buni salbiy sifat ekanligini zikr qiladi bir necha o'rinlarda. Mana Musa alayhissalom Fir'avndan qochib borganlarida haligi keksa chol oldiga borganda "Wala taxof" dedi birinchi gapi. Qo'rqmagin. Innaka minal aminin. Sen xotirjam bo'l, omonda bo'l degandi. Senga zolimlarning qo'li yetmaydigan joydasan. Deb Musa alayhissalomga ilk berilgan dastak, ilk ko'tarilgan ko'ngillari ko'targan gap wala taxof bo'ldi, qo'rqma bo'ldi. Mana bu joyda Musa alayhissalom qo'rqib, ilon suratidagi hassalardan qo'rqib qochib ketyaptilar. Alloh subhanahu va taoloning o'zi ya Musa aqbil la taxof va la taxof deyapti. Qayt orqangga qo'rqma deyapti. Bu musulmon shaxsiyatning o'rganishi kerak bo'lgan tabiatlardan biri. Siz atrofingizda, sizni atrofingizga ham, sizni oldingizga ham qancha yaqinlaringiz keladi, o'zining mushkulotini aytadi, muammosini aytadi, xavfini aytadi, mahzuniyatini gapiradi. Islomiy tarbiya, islomiy axloq o'sha insonlarga eng birinchi wala taxof deyishlik ekan. Ya'ni qo'rqma deyish ekan. Yoki orqasidan wala tahzan deyish, xafa bo'lmagin deyishlik ekan. Zaryadga misol pasayib qolyapti. Alloh taolo mana Musa alayhissalomga ya Musa aqbil va la taxof innaka minal aminin deyapti. Musa alayhissalomni ilk avvalo ko'ngillarini xotirjam qilyapti. Musa alayhissalom qaytib keldilar. Alloh taolo vahiyda davom etyapti. Usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghayri su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi fadhanika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Biroz uzilib qoldik. Xo'p. Usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghayri su'in. Qo'lingni yoqangga tiqqin.
Takruc beyda emin gayri su'in. O kolin nuksansız halde appak bulup çıkadı. Yani yaman aklikmez. Kolin nurani bulup çıkadı. Vadmum ileyke cenaheke minel rahbi. Korkudan kolinne, yani koltuklarını özünge tartgen. Huddu kuş özünün kanatlarını yıkken yokşagen. Hop. Fedanike burhanani min rabbike ila fir'auna ve mele'ih. Mana şu ikide ayetler, mana şu ikide mucizeler Fir'aun ve onun meleklerine, yani onun etrafındaki zadegallarına karşı senge hüccettir, delildir, mucizelerdir. Elbette o Fir'aun kavmi fasıklardan buldu. Deyip Allah Teala ikinci buyruğunu beri yaptı. Birincisi de asayini taşla, hassayini taşla degen idi, neticeni etmegen idi. Neticede Musa aleyhisselam kaçıp gittiler korkudan. Allah Teala o kişini kaytarıp köngüllerini hatırcam kıyandan keyin ikinci mucizeni o kişiye berarken onun neticesini aytıp koydu. Endi aytdı ki kolini koltuğunga tıkıp yakanga tıkıp al kolin appaq bolup çıkadı. Mana neticesini aytıyapti. Yani havatır kılıp korkmasın Musa aleyhisselam. Min gayri su'in, yani yaman aklikmez bu. Nur bolup çıkadı. Huddi mana misal İnsanın zihniga yakın kelish uchun bizdagi fanarga o'xshab, qo'llari fanarga o'xshab qoldi. Qo'llarini ko'kchilariga, o'sha jayblariga, cho'ntaklariga, yoqalariga suqib turib olsalar, fanarga o'xshab qoldi, oppoq bo'lib nuroniy bo'lib turibdi. Va qo'rquvdan qanday qutulish yo'lini ham o'rgatyapti Alloh taolo. Inson qo'rqgan paytida xuddi qushga o'xshab turib qo'llarini yig'ib olsa, o'sha qalb tipirchilashiga ozgina taskin bo'lar ekan. Odam qo'rquvdan ozgina taskinlikka tusharkan, shuni Alloh taolo o'rgatyapti. Va bu ikkita hujjat, ya'ni qo'lingizdagi hassani yerga tashlasangiz ajdahoga aylanishi, ilonga aylanishi va qo'lingizni yoqangizga suqib turib olganingizda fanar singari nuroniy oppoq bo'lib ajoyib bir mo'jizaga aylanishi bu sizga ikkita dalildir, hujjatdir. Kimga qarshi? Fir'avn va uning zodagonlariga qarshi dalildir. Demak, Musa alayhissalom vazifalantirilyaptilar. Bu o'rinda Alloh taolo Musa alayhissalomga vahiy nozil qilyapti va vahiy orqali ikkita o'kishiga hujjat, dalil beryapti. Bu dalil bilan Fir'avnga borasan va Fir'avnni ogohlantirasan va payg'ambarlik vazifasini bajarasan degan ma'noda Alloh taolo ogohlantiryapti. Bu hodisalar biz hozir Qasos surasidan o'qib beryapmiz Musa alayhissalom qissalarini. Boshqa oyatlarda ham ko'p aytganmiz. 130 dan oshiq joyda Musa alayhissalomning ismlari zikr qilingan. Qur'oni Karimda eng qissasi ko'p kelgan zot Musa alayhissalom. Boshqa o'rinlarda Alloh subhanahu va taolo shu vahiyda vahiyni boshqa bir suratlarini zikr qilgan. Musa alayhissalomga qo'lingdagi hassang qo'lingdagi narsa nima? Deb so'ragan. Shunda Musa alayhissalom bu qo'limdagi hassa unga suyanaman, u bilan qo'y haydayman, boshqa narsa qilaman deb bir qancha narsalarni gapirib yuborganlar. Shunda Alloh subhanahu va taolo o'sha hassani tashlashlik ma'nosida keyin buyurganligini aytadi. Ulamolar shu hassa tutishlikni cho'l o'rinlarida cho'ponlar uchun juda ko'p manfaati borligini aytishgan. Ba'zi ulamolar 70 dan ortiq foydasini keltirishgan. Hassa bilan yurgan odam doim o'sha vahshiylardan o'zini himoya qilib yuradi. Biror joyda kattaroq ariq bo'lsa, uni ustiga qo'yib ko'prik qilib o'tadi. Unga suyanib yuradi. U bilan namoz o'qiganda sutra qilib oldiga qo'yib namoz o'qiydi. Va bu orqali unga suyanib yurishligi, qo'ylarini haydashligi, boshqa narsalarni sanashgan, 70 ga yaqin foydasini sanashgan. O'sha ma'noda hassani Alloh subhanahu va taolo bekorga keltirmayapti deyishgan. Demak, Musa alayhissalom bu vahiydan sezyaptilarki, Fir'avn tomonga qarab ketyaptilar. Fir'avnning saroyida o'zlari katta bo'lganlar, endi Fir'avnni ogohlantirgan ketyaptilar. Suhbatni boshlarida aytganmiz, Musa alayhissalomning qavmlarini tamomila yo'qotishlikka siyosat qurgan Fir'avn o'zining qotilini, ya'ni
o'zining saltanatini inqirozga uchratuvchi zotni o'zi tarbiya qildi. Mana Musa alayhissalomning Alloh subhanahu va taolo qurgan rejasi asosida tarbiyalari vujudga kelishlarini tarixiy silsilasini ko'ryapmiz. Fir'avnlar xohlagan rejalarini tuzishsin. Fir'avnlar xohlagan tadbirlarini amalga oshirishsin. Xohlagan qarorlarini chiqarishsin, Allohning taqdiri oldida bu tadbirlar ojiz qolaveradi. Shuning uchun inson iymon asosida Allohning taqdiriga rozi bo'lgan holda uning aytganlariga yurish kerak. Hargiz taqdiri ilohiyga qarshi yurib, Alloh subhanahu va taoloning roziligini chetga tashlab, fir'avnlarning qarorlariga qullik qilib qo'ymaslik kerak. Chunki natija, oqibat baribir taqvodorlarga zafar bo'ladi. Iymon egalari yutadi baribir. Mana Fir'avn Misrni butun boshli Misr aholisining podshohining qadari yaqinlashib kelyapti. O'zi butun boshli saltanat egasi bo'lishdan qat'iy nazar Musa alayhissalotu vassalomning da'vatiga muorus qolyapti. Musa alayhissalomni quvvatlayotgan zot Alloh subhanahu va taoloning o'zi bo'lyapti. Alloh quvvatlagandan keyin mag'lublik yo'q. Siz Allohning quvvatiga, Allohning qudratiga suyaning, hech qachon mag'lub bo'lmaysiz. Quvsangiz ham g'olib bo'laverasiz, qochsangiz ham g'olib bo'laverasiz. Ursangiz ham g'olib bo'laverasiz, kaltak yesangiz ham g'olib bo'laverasiz. Allohning qudratiga, Allohning qadariga suyanishlik baxtini topishlik muhim. Shuni topgan inson doimiy suratda g'olib bo'ladi. Musa alayhissalom bu vahiyni olganlaridan keyin aytayaptilarki, qola Robbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Ey Robbim, men u Fir'avnning qavmidan o'sha bir insonni o'ldirib qo'yganman. Ya'ni oldingi suhbatda aytganmiz, bir kishini urib o'ldirib qochganlar. Bu shu ayb bilan qidirilyaptilar o'zi Fir'avnning saroyida, mamlakatida. Bu vahiyni olganlaridan keyin borib to'g'ridan-to'g'ri Fir'avnni ogohlantirishlik vazifasini olayotganlarini sezyaptilar. Bilyaptilar va aytayaptilarki, "Robbim, men ulardan bir odamni o'ldirib qo'yganman. Fa akhafu ay yaqtulun. Ular meni o'ldirishlaridan qo'rqaman. Va akhi Harun huwa afsahu minni lisana." Mana bu meni birodarim Harun mandan ko'ra uni tili fasohatliroq. Fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni. Uni menga ko'makchi qilib, yonimda men bilan birga meni tasdiqlaydigan zot qilib yuborgin. Uni ham payg'ambar qilib bergin, menga ko'makchi qilib bergin. Meni tasdiqlab tursin. Ya'ni u inni akhofu ayyukazibun. O'zim yakka borib turib ularni men da'vat qiladigan bo'lsam, meni ular yolg'onchi qilishidan qo'rqaman. Menga Musoni Harunni bergin deb so'radilar, duo qildilar. Vazifaning jiddiy ekanligini bilganlari uchun bu duoni qilib so'rayaptilar. Xo'p, Alloh taolo aytayaptiki, qola sana shuddu adudaka bi akhika va naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma va man ittaba'akuma al-ghalibun. Alloh subhanahu taolo Musa alayhi salatu va salam so'ragan narsadan ko'ra ko'proq narsani berdi. Musa alayhi salam menga Harunni bergin, uni tili mendan birroq, meni tasdiqlab tursin yonimda. U gapirsin ba'zi gaplarni, menga shu yordamchi bo'lsin deganlarida Alloh taolo aytdiki, seni og'ang bilan quvvatlaymiz, shu birodaring bilan seni quvvatlaymiz va ikkovingizga bir saltanat beramiz. Mana bu saltanatni Musa alayhissalom so'ramagandilar. Sizlarga bir saltanat beramiz. Ular sizga yetisha olmaslar, ya'ni Fir'avn qavmi sizlarga ziyon zahmat yetkaza olmaydilar. Sizlarga shunday bir quvvat ato qilamanki, Fir'avn sizlarga zarar yetkaza olmaydi. Bizning oyatlarimiz ila ikkingiz va sizga ergashganlar g'olibdirsizlar, dedi Alloh taolo.
bi ayatina bizning oyatlarimiz bilan boryapsizlar. Antuma ikkalangiz va man ittaba'kuma ikkalangizga ergashganlar al-g'olibun. Mana shu ham juda katta ibrat beradigan hodisalardan, ya'ni voqealardan, haqiqatlardan. Allohning oyatlari bilan hayot kechiradigan insonlar albatta g'olibdirlar. Yuqorida aytgan gapimizni Alloh taolo mana oyat kalimada alohida ta'kidlayapti. Allohning oyatlari bilan boringlar, sizlarga kim ergashsa sizlar g'olibsizlar deb Alloh taolo Musa alayhissalom so'ragan narsadan ko'ra bir qancha qat ko'proq fazilatliroq narsalarni beryaptilar. Shuning uchun musulmon shaxsiyatni suyanchig'i Alloh taolo bo'lishi kerak. Musulmon shaxsiyatning hayoti Alloh taoloning oyatlari asosida bo'lishi kerak. Musulmon shaxsiyat ilm asosida hayot kechirish kerak. Musulmon shaxsiyat sifatida tarixda qolish kerak. Ya'ni o'zining tarixini musulmon shaxsiyat sifatida qoldirish kerak. Hargiz iymonidan, hargiz o'zining axloqidan, hargiz o'zining taqvosidan chekinmaslik kerak. Chekingan jihatidan uni o'ziga zarba keladi. Bizda ishongan tog'da kiyik yotmas degan maqol bor, shuni ma'nosidan bittasi shu. Kimgadir suyansangiz, kimgadir ishonsangiz, o'sha ishonch suiiste'mol bo'ladi. Illa Allohga ishonsangiz, Allohga suyansangiz, hech qachon yengilmaysiz, hech qachon yutqazmaysiz. Chunki dunyo hayotini qoidasi shu. Bi ayatina bizning oyatlarimiz bilan antuma ikkalangiz ey Musa va Harun va man ittaba'kuma va sizlarga tobe bo'lganlar al-g'olibun g'olib tursizlar. Hali ish boshlanmasdan, hali mujodala, hali jang boshlanmasdan turib Alloh taolo bashorat beryapti. Bizni oyatlarimiz bilan boryapsizlar, sizlar g'olibsizlar. Bunga o'xshagan musulmon mu'min ummatiga, musulmonlarga bunga o'xshagan bashoratlar juda ko'p. Ko'p oldin ham aytdik, Alloh taolo shu oyatlarni qayta-qayta eslatishlikka biz hozirgi kunda muhtojmiz. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sizlar suskashlik qilmanglar. Sizlar mahzun bo'lmanglar. Sizlar oliysizlar agar mu'min holda bo'lsangizlar. Wa kadhalika وكذلك ننجي المؤمنين mana shunday qilib biz mu'minlarga najot beramiz. Mu'minlar mana shunday yo'l bilan najot topishadi deb Alloh taolo mu'min holda yashayotgan insonlarning najot topishligiga hech shak shubhasiz bashoratlar bergan. Nima uchun mu'minlar mag'lub bo'lib qolishi mumkin? Nima uchun mu'minlar hayotda ko'zda mag'lub bo'lyapti? Demak, mu'minlarning o'zida ayb. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir siyar sariya bilan ketayotgan paytlarida, ya'ni askarlari bilan yo'lda ketib turgan paytlarida juda ko'p qo'shin dushmanga ro'baro' bo'ladilar. Shunda askarlar ichida ba'zilari Umar ibn Xattobga qarab aytishadiki, biz son jihatdan kammiz ulardan deydilar. Urushmaylik, son jihatdan kammiz. Deganda Hazrati Umar aytganlarki, biz son jihatdan kammiz. Lekin biz bilan Alloh taolo bo'ladi. Agar Allohning aytganiga qilsak, Allohning aytganida bo'lsak, Alloh biz bilan bo'ladi. Alloh qaysi qavm bilan bo'lsa, u qavm g'olib bo'ladi. Shak shubhasiz g'olib bo'ladi. Lekin biz Allohning buyruqlarini qilmasak, Allohning aytganlarini qilmasak, Alloh biz bilan bo'lmaydi. Unday holatlarda sonimiz kamligi uchun biz mag'lub bo'lamiz. Mujodalada son muhim emas. Mujodalada Allohning oyatlari bilan birga tura bilishlik muhim. Allohga suyana bilishlik muhim. Alloh buyurgan sabablarga amal qila bilish muhim. Bulardan keyin g'alaba Allohning va'dasiga bog'liq bo'lib qoladi. Lekin sabablarni ushlamasangiz, Allohga suyanmasangiz, Allohning oyatlariga iymon keltirmasdan, unga amal qilmasdan yursangiz, unda siz son jihatidan doim ojizsiz va mag'lub bo'lasiz. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo bu oyat kerimida ham aytibdi. Falamma ja'ahum Musa biayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara wama sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin
Musa aleyhisselam açık aydın ayetler bilen Firavun'un huzuruna borgenleri de Firavun'un kavmiye bu ayetlerini, mucizelerini kursatkenleri de ular bu uydurma sihir deyişti. Sihirden başka nersemez deyişti. Avvalgi ata babalarımızdan hem bu hakkı işitmegenmiz. Nime geplerini yapıyorsan deyişti. Demek odatda hak ahlige karşı aytiladigan gaplarının formülası bu. Daim şu gap aytiladi. Har doim to o'sha mana Musa alayhissalom davrini gaplashyapmiz. Undan keyin to bugunimizga qadar ham haq ahli aytgan gaplarga qarshi bu ota bobolarimizda eshitmagan gapni gapiryapti. Bu sehr bu, odamni boshini aylantiryapti, aravani quruq olib qochyapti. U undog'ida, mundog'ida qilib haq ahliga ilm bilan, bayyinot bilan, hujjat bilan gapirilgan gaplarga raddiya sifatida shunaqangi gaplar gapiriladi. Mana ba'zi bittasi aytayotdi yaqinda, nima deyapti? Men deydi, ingliz tilidan tarjima qilsam mulla bo'lamanmi? Men ham tarjima qilib mullalik qilsam bo'laveradi-yu, sen mullalik qilma deb bizni faoliyatimizga tanqid bildiryapti. To'g'ri, biz tarjima qilib beryapmiz. Biz ilmimiz, ilmni men doim aytaman, ilm da'vo qiladigan inson emasmiz, to'g'ri tarjima qilib beryapmiz. Lekin shu ilmni mana tafsiri hiloldan ustozimiz Hazrat Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning kitoblaridan o'qib, tarjima qilib aytib beryapmiz. Bu odamlarga oson bo'lishligi yo'l-yo'lakay eshitib, tarix bo'yicha xulosalar, tarix bo'yicha ba'zi ilmlarga ega bo'lib qoladi. Lekin shu faoliyatimiz ba'zi odamlarning g'ashiga tegyapti. Shu ana Amerikada yurgan fitnachilarning onasi bor. U erkak kishi emas, u shunaqa fitna ma'nosida fitna tug'adigan jirkanch fitnachi inson. Ma'lum odam, hamma biladi uni, atrofdagilar ham yaxshi biladi. Bu o'zini oldingi hayotida ham, o'zini yurtida yurgan paytida ham uni kimligini atrofidagi do'stlari juda yaxshi bilishadi. Ummatni, millatni ichidagi parazitlar bular. Faoliyat, o'zini faoliyati nimadan iborat? Hech narsa qilmaydi. Illo qilinayotgan faoliyatlarga zarba berishlik uchun doim sergak turadi. Faoliyat qiladi, shu fitna qilib. Bularni faoliyatini men avvalroq aytganman, dahriylar va reformchilar o'zlaricha islohot qilib olib boramiz deb dinga, musulmonlarga zarar yetkazayotgan kasofatlarning malaylari bular, mardikorlari. Shu aytibdi, men deydi, sen deydi, menga to'xtat bunaqa gaplaringni. Ya'ni men shu tafsirdan o'qib bermasligim kerak ekan. G'ash kelyapti ekan. To'xtatishim kerak ekan. Nimaga? Chunki u o'zi ingliz tilidan tarjima qilmoqchi ekan. Qila olmayapti ekan. O'sha tarjima qilib olim bo'lmoqchi ekan. Lekin faoliyati faqat va faqat fitna. O'sha saroy mullalarining mardikori, To'ng'izxon Muhammad O'g'izxon degan bitta dahriy profil bor edi. Xuddi shuni malaya. Hali ozodlikni dada deydi, hali BBCni tog'a deydi, hali boshqa odamlarni o'ziga pir qilib oladi. Mana shu faoliyatdagi insonlar. Bular haq aytilgan paytda, ilm aytilgan paytida o'zining shaxsiy adovatini kecha olmaydi. Shaxsiy adovati orqali haqqa botil tushunchalar bilan qarshi chiqadi. Hatto haq uchun ularning raddiya beradigan fikrlari ko'chadagi o'g'rilarning qonuniyati asosida bo'lsa ham bo'laveradi. O'zi shunaqa deydi, men o'g'rilarning qonuniyati bilan gaplashaman deydi. O'g'rilarning qonuni bo'yicha gapinga javob berasanmi deydi. Yana o'zini musulmonligini da'vo qiladi. Mana haq ahliga aytilgan to mana Musa alayhissalomdan bugunga qadar bo'lgan barcha da'volar shu botil asosda bo'lgan. Botil uslubda bo'lgan. Bular qiyomatga qadar shunday ketadi. Demak, nima qilish kerak desa, haq ahliga ergasha urish kerak. Hujjat bilan, dalil bilan, bayyinotlar bilan kelgan Musa alayhissalotu vassalomni Fir'avn qavmi bu deyishdi, sehr deyishdi. Illa sehrun muftaro deyishdi. To'qilgan sehr bu deyishdi. Va ma sami'na bihada, ey Musa, bu senler aytayotgan haq deb gapirayotgan oyatlar, bayyinotlar, hujjatlarni fi aba inal avvalin ota bobolarimizdan eshitmaganmiz biz.
ota bobolarimiz aytmagan gapni gapiryapsan san deya Musa alayhissalomga ta'na qilishdi. Fir'avn o'zi Musa alayhissalotu vasallamga boshqa bir oyatlarda va ma balul qurunil ula degan. Sen Allohning tavhidini aytyapsan, haq yo'l shu deyapsan, senga ergashimizni aytyapsan. Fa ma balul qurunil ula? Unda avvalgi o'tgan aziz insonlarimiz nima bo'ladi? O'tib ketdimi ular kufr, shirkda o'tib ketdimi? Degan. Mana shu fir'avnlardan eshitiladigan, botil ahllaridan eshitiladigan bahonalar bular. Bularni bilib qo'yish kerak. Nima uchun? Sizga haq bilan botilni ajratishlikda mezon vazifasini o'taydi shu narsalar. Mezon bo'ladi. Siz haq gap gapirilayotgan paytida unga berilayotgan javobning shaxsiy tushunchalarga bog'liq ekanligini bilishingiz kerak. Ana o'shanda haqqa ergashib botildan uzoqlashish osonlashadi. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. موسى عليه السلام او فرعون و اونين قومنه انكارگه اعتراضگه جوابن ايتيبتلر كي ربم اوز حضوردن كم هدايت كلترگنن هم آخرت ديار عاقبته kimga nasib bo'lishini ham yaxshi biladigan zotdir. Albatta zolimlar najot topmaydilar, deyaptilar. Musa alayhissalomning javoblari o'ta hikmat bilan bo'lyapti va albatta bu vahiy bilan quvvatlangan javob. Musa alayhissalotu vasallamga Alloh taolo yuqorida avvalroq va'da berdi. Mening oyatlarim bilan bo'lasizlar, har qanday botil javobga keskin hujjat sizlarga beraman. Mening oyatlarim bilan borasizlar, sizlarga kim ergasa najot topasizlar, sizlar g'olibsizlar deb va'da berdi. Bu va'daning hikmatini ko'ryapmiz mana. Musa alayhissalomga Fir'avn va uning qavmi, ota-bobolarimiz nima bo'ladi? Sen olib kelgan narsa sehrku deb botil tushunchalarini, shaxsiy manfaatlarini himoyasi uchun chiqqanlarida Musa alayhissalom aytayaptilarki, "Robbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi." O'zining huzuridan kim hidoyat bilan kelishligini Alloh taolo yaxshi biladi. Kimning yo'li haq, kimniki botil ekanligini Alloh biladi. Va man takunu lahu aqibatud dar. Kim oxirat kunida najot topuvchilardan ekanligini ham Alloh yaxshi biladi. Innahu la yuflihu zolimun. Zolim qavmlar hargiz najot topmaydi. Bu joyda ba'zi o'rinlardagi odamlarning gaplarini ham ajratib olishligimiz uchun oyatdan biz tushunchalar, mezon, tarozilar olishimiz kerak. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda xavorij guruhlari eng birinchi aytadigan gapi, siz bilan ro'baro kelgan zahoti, senlar qiyomat kunida jahannamga ketasandan boshlaydi. Senlar adashgansanlar, jahannamga ketasanlar, qiyomatda Allohning huzurida javob berasanlardan boshlaydi. Musa alayhissalom payg'ambar vahiy olib turgan zot va man takunu lahu aqibatud dar. Qiyomat kunida kimning oqibati, kimning holati qanday ekanligini Robbim biladi deydi. Alloh biladi uni. Hech kim bilmaydi u gapni. Sizga yoqmayotgan bo'lishi mumkin ba'zi insonlar, lekin jahannam kalitlari sizni qo'lingizda emas. Kimdir sizga yoqayotgan bo'lsa, jannat qulutlar kalitlari sizning qo'lingizda emas, uni olib borib jannatga kiritib qo'yadigan. Sen bilan qiyomatda gaplashaman degan odam qiyomatning naqadar buyuk vahshatini hali his qilmagan odam bo'ladi. Qanaqa qilib gaplashasiz qiyomatda? Qanaqa qilib? Sizdan so'ralmayapti qiyomat kunida sizni o'zingizdan so'ralib qolsa nima javob berasiz? Qiyomat shunday bir dahshatli kunki, u kunda inson o'zining qaysi jinsda ekanligini esdan chiqarib qo'yadi. Xavotir qo'rquv shunaqa bo'ladiki, vildana shiba, yosh go'dakning sochlari oqarib ketadi. Yosh go'dak qiyomat holatini ko'rganda sochi oqarib keksayib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida qiyomat vahshatini gapirganlarida
odamlar qip yalang'och hashir bo'ladi deganlar. Shunda Fatima onamiz xijolat bo'lib, "Ey otajon, men xijolat qilaman yalang'och holda. Hamma odamlarni ichida shunaqa turamizmi?" deganlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Qiyomatning vahshati, qiyomatning dahshati shu darajada ulug' bo'ladiki, insonlar o'zlarining qaysi jinsda ekanlarini bila olmaydi. Unga ularning xayollari u tomonga bormaydi. Meni ahvolim nima bo'ladi degan savol bo'ladi qiyomatda. Menga nima bo'ladi degan savol bo'ladi. Voy, birovni tekshirib yurganlar. Ey, birovning orqasidan taftish qilib, bu amal qilyapti, bu amal qilmayapti, bu undoq bo'lyapti, bu mundoq bo'lyapti deyotgan saftatovozlar. O'zingiz bilan shug'ullaning. O'zingiz uchun tayyorgarlik qilayotgan kuningizni hisobini qiling. Val tanzur nafsum ma qaddamat lig'ot. Ertaga nima tayyorgarlik qilayotganligiga nafs qarab qo'ysin, o'zingizga qarang. Amal qilgan mullaga ergashamiz, amal qilmagan mullaga ergashmaymiz. Kimsiz siz? Mullalarni amal qilgan qilmaganligini ajratadigan siz tarozimisiz siz? Ba'zi ayollar bor, mana bitta troll bor, Daniya Abdulloh degan. Buni ayol kishiligiga ham shu ham bor. O'ta razil, o'ta fitnachi, o'ta iflos odamlar shular. Buni bir oshnasi ham bor, hozir Rossiyada birga u bilan yozishib turibdi, Rossiyada yashaydigan. O'ta fitnachi ayollar. Allohning jazosiga ro'baro bo'lgan ayollar shular. Kimlardir ularga yumshoq gapiryapti, ahli ilmlarimiz bor, ularga yumshoq gapirib nasihat qilyapti. Lekin men yumshoq gapirmayman bunaqa fitnachilarga. Bilsin odamlar ularning fitnachi ekanligini. Bu jirkanch insonlar o'sha dahriylarni ham qo'llab-quvvatlab yuribdi hozirgi kunda, shu kunlarda. Nimaga qarshi? Ahli ilmlarga qarshi. Bir ahli ilmga nisbatan tuhmat bo'lsa, o'sha dahriylarni ham qo'llab-quvvatlayapti. Nima uchun? Ular haqiqat qayerda bo'lsa ergashaman degan odamlar emas. Bu botil, safsatavoz, jirkanch ifloslar haqiqat biz aytgan joyda bo'lish kerak, o'sha joyga ergashamiz deydigan safsatavozlar bular. Buni farqi bor. Musulmon inson haq qayerda bo'lsa o'shanga ergashaman deyish kerak. Haqni aytayotgan odamning aytayotgan gapi muhim, shaxsiyati emas. Chunki inson shaxsiyat xatodan xoli emas. Ahli sunna val jamoaning aqidasida imomning ma'sum bo'lishligi shart emas. Shi'alarda imom ma'sum bo'lish kerak. Da'vat qilayotgan odam yoki imomlikka o'tayotgan odam ma'sum gunohdan xoli bo'lish kerak. Agar imom gunoh qilsa, u imom emas ularning nazarida. Bu shi'alarning aqidasi tushunchasini bugungi kunda ahli sunnaman deb yurgan safsatabozlar o'zlariga qurol qilib olgan. Tavsiya ahli sunna va jamoaning ummat o'laroq ahli ilmlari bergan tavsiya shuki, makorim kirom insonlar ummat quloq solib turgan zotlarning xatolarini kechirish kerak. Ularning qoqilishlarini o'tib olish kerak. Nimaga? Ikkita zarar to'g'ri kelgan paytida axofi zararni olinadi, yengilroq zararni olinadi. Yoki manfaat bo'lib turgan paytida zararni bekitiladi. Oldin zararni daf qilinadi. Nima uchun? A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim deyiladi. Nima uchun Qur'on o'qiyotgan paytda? Nima uchun? Vaholanki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kulli amrin zibalin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar deganlar. Har bir e'tiborli ish bismillah boshlansa, uning oqibati kesikdir deganlar. Nimaga biz a'udhuni birinchi aytamiz? Nima uchun? Buni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo fasta'id billah degan, Allohdan panoh so'rab o'qing degan. Lekin hikmatini ulamolar aytadiki, oldin musulmon inson har bitta vaziyatlarda zarardan himoyalanish kerak. Zarardan himoyalanganingizdan keyin foydaga yurasiz. Agar inson faqat foydani o'ylayversa, zarardan himoyalanmasa, u qilgan foydalarining barchasini bir kun zararda boy berib qo'yadi. Shuning uchun shaytondan panoh so'rashlik muqaddam turadi. Bir ahli ilm ma'nosida musulmonlarga manfaat yetkazib turibdimi, uning
o'zining hayotidagi ba'zi xato nuqsonlarni kechirish kerak bo'ladi. Ko'z yumish kerak bo'ladi. Lekin bu xato bilan ko'zi ochilgan, faqat xatonigina ko'rishlikka maqsad qilib yashayotgan safsataboz, o'sha alakim buvisi yoki Daniya Abdulloh degan safsatabozlar va bularni atrofidagi shoqollar xato izlashadi. Faqat ularga bitta xato o'g'il farzand ko'rgandek xursandlik ato qiladi. Boshlari osmonga yetib ketadi. Bir imom to'g'risida bir xato topib olishsami, oho, dunyoni bular xursandlikka to'ldirib yuborishadi. Nimaga? Fitna egalari bular. Fasod egalari bular. Bular ahli ilmlarga g'arazi bor, dushmanligi bor insonlar. Mana shulardan foydalanadi boshqa dushmanlar. Shularga axborot tashaydi. Shular orqali qo'zg'aydi va Alloh subhanahu va taoloning azobiga, Alloh subhanahu va taoloning g'azabiga yo'l ochadi shular. Alloh taolo ularga ham insof bersin. Demak, oqibatda kim najot topishligini Alloh bilar ekan. Xavorijlar dini diyonat ma'nosida musulmonlarni unisini kofirga, bunisini murtadga chiqarayotganlar ko'zini ochsin. Oqibat, oqibatud dar, qiyomat hovlisi sizlarni qo'linglarda emas. Katta ketmanglar. Butun dunyoda hamma narsada sizlar ushlab turganinglar yo'q. Sizlar ham hali imtihondasizlar. Sizlar ham hali qiyomat kuni borganda qanday javob berishlik to'g'risida hali aniq javobinglar yo'q. Hali tiriksizlar. Hali bu iymonni qanday muhofaza qilib olib ketishlikni tashvishini o'ylanglar. Boshqalarni kofirga chiqarib, boshqalarni murtadga chiqargandan ko'ra, hali uni fosiqqa chiqargandan ko'ra. Uni o'ylanglar. Lekin shu o'rinda ahli sunna val jamoaning aqidasiga qarshi yurayotgan ahli bid'atlarni e'lon qilishlik mutaxassislarning vazifasi. Ahli bid'atlar e'lon qilinmasa, ahli bid'atlarga qarshi haq ilm gapirilmasa, ular urchib ummatga zarar keltirishadi. Mana Musa alayhi salatu vasallamning oyatlaridan chiqayotgan foydalar. Innahu la yuflihu zolimun. Zolim qavmlar hech qachon najot topmaydi deb Alloh subhanahu va taolo bu oyati karimalarda tushuncha beryapti. Xo'p. Demak, zolimlar najot topmasligining sabablaridan biri Allohga kufr keltirib, payg'ambarlarini inkor qilib, Allohning mo'jizalarini sehr deb ilmga qarshi yurgan odamlarni Alloh taolo zolim deyapti. Demak, bu ham juda muhim ahamiyat kasb qiladigan ma'nolardan. Allohning oyatlarini sehr deyishyapti. Bu barcha haq ahliga qarshi yurgan botillarning bahonasi. Ikkinchidan, Allohning payg'ambarlarini inkor qilishyapti. Ya sen payg'ambar emassan deyapti. Shu xuddi shu bundan keyin Muhammad alayhi salatu vasallamdan keyin to qiyomatga qadar payg'ambar kelmasa ekan payg'ambarning merosxo'rlarini ham inkor qilayotganlar shu jumlaning ostiga daxil bo'ladi. Payg'ambarni inkor qilayotganlar payg'ambar alayhi salatu vasallam yana bir uzilib qoldik shekillik. Xo'p. Mana shu o'ringa kelgan paytida Fir'avn endi gapni o'zi aralashyapti. Hali qavmlari atrofidagi zodagonlar Musa alayhi salomga nisbatan ta'na toshini gapirayotgan edi. Endi Fir'avnning o'zi gapga qo'shilib aytayaptiki: "Wa qala Fir'avnu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghayri fa'uqid li ya Hamanu 'ala t-tini faj'al li sarhan" لعلي اطلع الى اله موسى واني لاظنه من الكاذبين فرعون
Ey ayollar, ey ayollar, ya'ni atrofidagi o'zining zodagonlariga xitob qilyapti. Men sizlarga o'zimdan boshqa iloh borligini bilmayman. Sizlar iloh qidirayotgan bo'lsanglar, iloh menman deydi. Ey Homon, loyga o't yoqib, men uchun bir baland qasr qur. Shoyat unga chiqib, Musoning xudosini ko'raylikchi, ilohini ko'rsam. Albatta men uni yolg'onchilardan deb o'ylamoqdaman, dedi. Musa alayhissalomning payg'ambar bo'lib kelib, Fir'avn shaxsiga sig'inayotgan odamlarni Allohga ibodat qilishga, uning ko'rsatmalari bo'yicha yashashga chaqirishlari Fir'avnni tashvishga soldi. U shoshilinch ravishda o'zining xudolik da'vosini isbotlashga harakat qilyapti, ya'ni qo'shtirnoq ichida. Haq da'vo oldida o'zining botil da'vosini yuqori qo'ymoqchi. O'zining atrofidagi ayollarga qarab, iloh menman, Musoning gapiga aldanmalaring, deyapti. Bu dunyo, ya'ni dunyoda sizlarning ibodatingizga mendan boshqa sazovor zot yo'q, deyapti. Men aytaman, bu yerda gap meniki, deyapti. Bu joyi xudosi menman, deyapti. Va o'zini vaziriga masxara uslubda Musoning gaplarini xuddi mantiqiy uslubda yolg'onga chiqarishi uchun "Ey Homon, loyga o't yoqib bitta baland qasr qurgin. Men bir qasrga chiqib osmonga qaraychi, xudo bormikin, Muso aytayotgan iloh bormikin" deb masxara qilyapti. Xuddi bu mana yaqin tariximizda dahriylar qani xudoying bo'lsa shikolad bersinchi, qani xudoying bo'lsa ko'rsatsinchi deb musulmonlarni masxara qilganidek uslubni Fir'avn qilgan ekan. O'sha uslub mana Fir'avndan meros ekan. Qani xudoying bo'lsa ko'rsatchi deyishlik. Xudolik da'vosida bo'lgan ahmoq Fir'avnlar o'ylamay og'ziga nima kelsa gapiraveradi. Puli bor, joyi mansabi bor, atrofida shuncha odamlar qullik qilib turibdi. Men gapirsam haq bo'lsam kerak deb o'ylayveradi. Xohlaganda gapiraveradi. Vazirga nimani xohlasa buyuraveradi. Xomonga loyga o't yoqib g'ish qilib katta qasr qurishi buyuryapti. Unga chiqib osmonga qarab xudo bormi deb qidiramish Fir'avn. O'zi o'zini xudoman degan bir iflos jirkanch Allohni dargohiga qanaqa boradi? Qanaqa Allohni ko'ra olaydi? Qanaqa Allohda qolaydi? Mantiqsizlik. Va bu holat yana qaytarib aytamiz, barcha botil ahlilari tomonidan joriy bo'lgan javoblar. Shuning uchun biz bularni bilishimiz, tarixni o'rganishdan maqsad ham shu o'zi. Tarixni bilgan odamning, yaxshi ilmni olgan insonning qo'lida mezon bo'ladi. Har bir savolga, har bir muzokaralarga yetarli javoblar shu mezon asosida chiqadi. Alloh taolo o'sha mezonlarni bizning qo'limizda mustahkam turishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Demak, bu surada Musa alayhissalomning sehrgarlar bilan bo'lgan muzokaralari mavzusiz kelmagan. U boshqa oyatlarda kelgan Musa alayhissalomning javoblari o'ta mantiqiy bo'lganligidan, Fir'avn bilan bo'lgan muzokarada Fir'avnni yengilib qolaverganligidan Musa alayhissalomni yengishlik uchun xila ishlab chiqaradi. Ya'ni katta bitta maydon qilib, barcha sehrgarlarni olib kelib, Musa alayhissalom bilan bahsga chaqiradi. Musa alayhissalom qo'llaridagi hastalarini tashlaganlarida ular o'zlarini qo'llaridagi hastalarini ilonga aylantirib tashlaganlarini Musa alayhissalomning xastalari yutib yuboradi. Shu joyda sehrgarlarning barchasi Musa alayhissalomga iymon keltiradi. Iymon keltirganligini ko'rgandan keyin butun katta xalqqa ta'sir qilyapti. Bitta shaxs Musa Harun alayhissalom bilan birga kelib, butun boshli Misrni aqidasini o'zgartirib yuboryaptilar. Fir'avnni xudo deb turgan qavm endi Allohga o'ziga iymon keltirib, Fir'avnni inkor qilishyapti. Juda katta tahlika uni taxti uchun. O'sha narsa bu o'sha voqea bu hodisada qasos surasida tushib qoldirilgan, lekin bu hodisa shunaqa jarayon bo'lgan. Endi oyat karimada Alloh taolo vastakbara huwa
وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Fir'avn va uning askarlari atrofidagi barcha zodagonlari yer yuzida nohaqdan takabburlik qilib, kibr qilib yuradiganlardan edilar. Hamda ular o'zlarini bizni huzurimizga qaytib kelmaymiz deb tushundilar. Bizni huzurimizga qaytarilishliklarini tan olmadilar. Shunaqa gumonda yurdilar, biz Allohning huzuriga bormaymiz deb o'yladilar. Mana bu katta xatolardan. Bu joyda bandaning adashishligi uchun sabab bo'lgan narsalar sanalyapti. Birinchi vastakbara. Kibriga ketdi ular. Kibr batarul haq va g'amtun nas. Kibr nima desa haqni inkor qilishlik. Haq aytilgan paytida inkor qilishlar kibr bu. Bu kibr insonni haqqa yurishlikdan to'sadi. Haqqa yurishdan to'silgan inson botinning da'vatchisi bo'lib qoladi. Shuning uchun kibrdan saqlanish kerak. Haq bor joyda haqqa ergash kerak. Haqni siz tanlamang, haq sizni tanlasin. Haqni siz aytgan joydan qidirmang. Haqni haq bor joyda siz o'sha haqqa ergashing. Ana shunda haqni topasiz. O'zlariga domla tutib olib, o'zlari falonchi haq, pistonchi botil deydigan johil o'sha alakimni buvilarini gaplariga ergashmang. Ular botil insonlar. Fir'avnning mutakabbirligi o'zini xudoman deyishdan ko'rinib turibdi o'zi. Juda katta ketgan odam edi u. Xudoman deyishlik uchun qancha kibr kerak insonga? Inson o'zini bandaligini inkor qilishligidan ortiq kibr bo'lmaydi. Yana qiyomatga iymonlari yo'q edi. Qaytadan tirilishlikka iymonlari yo'q edi. Bu ham ularni botilda bardavom bo'lishliklariga sabab bo'ldi. Inson oxiratda qayta tirilishligini his qilsa, oxiratda o'ta ulkan mas'uliyat bilan savol-javob bo'lishligini tushunsa, iymon keltirsa, juda ko'p ishlarda islohga kelib qoladi. Ya to'xta deydi, men deydi, bu ish qilayotgan ishimdan ertaga javob beraman deydi. Birovning mulkini olib, o'g'irlab qochib ketayotgan odam ertaga bunga javobgarlik borligini his qilsa, bu ishni qilmaydi. Mas'uliyat, oxiratga iymon mana shu joyda juda muhim ahamiyat kasb qiladi. Fir'avn qavmini oxiratdan umidi yo'q edi, oxiratdan tirilishlikdan iymoni yo'q edi. O'shaning uchun bu kibrda yurdilar. Alloh taolo fa akhadnahu va junudahu fanabadnahum fil yammi fanzur kayfa kana aqibatu zolimin dedi. Bas uni va uning askarlarini biz tutdik, ya'ni ushladik ularni va dengizga otdik. Endi zolimlarning oqibati qandoq bo'lganiga nazar sol. Mana oqibat bu qissaning boshqa oyatlardagi xulosalarini ham yana bitta suhbatda aytarmiz inshaalloh. Muso alayhissalomga qarshi chiqib, Muso alayhissalomni tamomila Bani Isroil bilan birga quvib borib, o'sha Nil daryosining oldida Nil daryosiga Muso alayhissalom kirib u yoqdan chiqib ketdilar va Fir'avn va askarlari Nilga kirishgan paytda Nil ularni ko'mdi va barchasini halok qildi. Alloh taolo o'sha kibr qilib haqqa qarshi yurganlari uchun biz ularni dengizga otdik deyapti. Fanabadnahu fil yammi, dengizga otdik. Aslida ularni o'zlarini olib kirib qo'ydi. Otishlik jismonan sizni biz tushunchamizda qo'l bilan ushlab otib yuborishga o'xshaydi. Lekin insonning fikrini fosid doiraga kiritib qo'yish ham Alloh taoloning o'sha bandaga nisbatan jazosi hisoblanadi. Fikr buzilgan. Aqlda fosod bor. Bu ham juda katta musibat, jazo bu. Insonning aqlida, fikrida, tushunchasida buzuqlik bo'lsa, uni Alloh subhanahu va taolo olib borib oxirida o'sha dengizga otgani singari botil yo'lda halokatga uchratadi. Shuning uchun Alloh taolodan ko'p so'rash kerak. Haqqa doimiy ravishda ergashib borishlikda Alloh taolo ko'makchi bo'lishini so'rash kerak. Suhbatimizni shu joyda to'xtatamiz. Yana Musa alayhissalom qissalariga tegishli Bani Isroil bilan bo'lgan qissalar, hikoyalari bor. Solih banda bilan bo'lgan hikoyalari bor. Ularni ham Alloh nasib qilsa, vaqtimizga qarab sekin-asta suhbat davomlarida gaplashishga harakat qilamiz. Mavzuga aloqador
suhbatimiz shu hikmat ma'nosida olishimiz kerak bo'lgan narsalarni suhbat orasida ham aytib o'tdik. Demak, haq ahli bo'lishlik uchun haqqa ergashish kerak. Haqni tushunish kerak. Botil tushunchalardan uzoq bo'lish kerak. Qo'rquv, xavf-xatarda yurgan insonlarni, musulmon shaxsiyatlarni ko'nglini ko'tarishlik musulmonlarning vazifasi bo'lishi kerak. Musulmonlarning musibatlarini xabarini tarqatishlik shaytoniy ishlardan hisoblanadi. Chunki insonlarning himmatiga ta'sir qiladi yomon xabarlar. Falon joyda piston musulmon o'libdi, piston joyda musulmonlarga tazyiq bo'pti, falon joyda musulmonlarga undoq bo'pti, mundoq bo'pti degan xabarlarni quruqdan-quruq tarqatishlik u muammoni yechimisiz. Tarqatishlik musulmon shaxsiyatiga, musulmon jamiyatiga yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun bunaqa narsalarda musulmon inson yaxshi bo'ladi inshaalloh. To'g'ri yo'lda yurishimiz kerak, kelgan musibatga sabr qilishimiz kerak, amniyat, ofiyat, tinchlik, xotirjamlikka shukr qilishimiz kerak degan qadam bilan yurish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir joydan o'tib ketib tursalar, bir odam duo qilyapti. Allohim, menga sabr ber. Allohim, menga sabr ber deb so'rayapti. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga qarab, "Sen musibat so'rayapsan" dedilar. Musibat so'rayapsan. Chunki musibat kelmasdan turib Alloh taolo sabr bermaydi deganlar. Sabr musibatning orqasidan keladi deganlar. "Sen yaxshi ofiyat so'ra" deganlar. Ofiyatda yashab turgan odamni shukrga chaqirsangiz, ustidan kulayotganlar kimligini bilavering endi. Kim ular? O'shani shu ma'nolarda bilish kerak. Demak, oladigan hikmatlarimizdan ham asosilari shu, inshaalloh bu suhbatlarimiz davomida yana manfaatli suhbatlardan foydalanib qolishimizga Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruka va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Savollar bor shekillik, savollar bo'lsa hozir ko'ramiz. Bismillah. Xo'p. Behzod Bahromov degan birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum, Abror aka. Savolim bor edi. Aka, biz oziq-ovqat firmada savdo vakili bo'lib ishlaymiz. Shu ish jarayonida alkogol do'konlarga kirishga to'g'ri keladi, debdilar-da, 3 ta nuqta bo'lib qoldi, yo'q ko'rinmayapti. Hozir 1 minut manimdan ochib ko'ramiz shekilli. Xo'p. Xo'p, davomini aytamiz. Alkogol do'konlariga kirishga to'g'ri keladi. Qanday muomalada bo'lishimiz kerak? Shariat qanday yo'l ko'rsatadi? Orbit zivotga sotamiz debdilar. Musulmon inson imkon qadar tuhmatga qolishi kerak, mumkin bo'lib qolgan o'rinlardan ehtiyot bo'lish kerak. O'shunaqangi o'rinlarga zarurat yuzasi bo'lmasa kirmaslik kerak. Lekin zarurat yuzasi kirasiz, lekin alkogol ichimlik olmaysiz, boshqa narsa qilmaysiz-u, o'shatda bir zarur narsangiz bor, uni olib chiqib ketishligingizda fatvo yuzasidan ijozat bor o'shunaqa o'rinlarda, o'shunaqa diyorlarda. Lekin sal uzoqroq bo'lsa ham boshqa joyda o'shunaqangi joylarga kirib, ya'ni kirishlikka ehtiyoj yo'q, boshqa joyga kirib chiqsa ham shunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, narginisini tanlash kerak. Iloji yo'q, imkoniyati yo'q, shunga kirib chiqaman desangiz, harom olmayapsiz. O'zingizning narsangizni, halol narsangizni olib chiqib ketishingizga ijozat bo'ladi. Qurbonali Ne'matzoda degan birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum. Nomlajon salomatmisiz? Savol. Hozirda internetda qo'yilgan bir odamning skeletini mana Fir'avnning jasadi deyishyapti.
Şu cesat hakikatte ham Firavun'un cesadı mı? Şuna kadar iş yaptı. Angliya'da müzeyde turuptu. Ramses II degen ularını uzunu tavkini var. Kur'an-ı Kerim'de bugünkü günde senin cesedine necat veremiz deyip Allah subhanahu wa ta'ala Firavun'u uşa dengizde halaketki uçret yetken de Allah da oyat nazıl kigen. Yani Kur'an-ı Kerim'de uşa hadiselerini zikri kigen. Uşa zikirde Allah ta'ala uşa Firavun'un cesedini kaldırışligini, gelecek avlatlar uçun ibret sıfatı da kaldırışligini Allah da takitligen. Uşa takit yüzesinden o ceset turgan bo'lishligi kerak degan ulamolar va o'sha topilgan jasadni sajda holatida turgan jasadni Musa alayhissalomga qarshi chiqqan Ramses II'ning jasadi ekanligini aytganlar bor. Lekin bu ilmlar nisbiy hisoblanadi, ya'ni oyatdagi haqiqatlarning ayni o'zini isbotlayapti degan da'voni 100% qilishlik noto'g'ri. Chunki Qur'oni Karim haqiqati qandaydir ilmga nisbatan emas. Qur'oni Karimdagi haqiqatlar 100% haqiqatlar hisoblanadi. La rayba fih degan Alloh taolo. Qur'oni Karimda shubha yo'q. Umuman gumon shubhanab degan narsa yo'q. Ilmda bo'lsa, ilm fan mana moddiy narsalarni o'rganishda bugun tasdiq qilingan narsani ilm ertaga inkor qilib turaveradi. Ilmda bir hayo degan İlimde bir sübut degan narsa bo'lmaydi. İlim ertaga bitta yangi narsani kashfiyot qilsa, kechaga aytgan narsasini inkor qilaveradi. Chunki bu ilmni oldiga qo'ygan formulasi shu. O'sha formula asosida ilm hisoblanadi. Endi faraz qiling, mana shu jasad Firavunning jasadi deb 100% shu deb isbotlab gapirsak-u, ertaga o'sha jasadni aniq kim ekanligi chiqib qolsa boshqa joyda. Va u Musa alayhissalom davridagi jasad bo'lmasa. Endi nima bo'ldi? Qur'on xato bo'lib qoldimi? Yo'q, mashaalloh. Alloh taoloning kalomida hech qachon xato yo'q. O'z siz qidirayotganda xato bo'lgan bo'lasiz, deydi ulamolar. Shuning uchun ilmiy mo'jizalar to'g'risida ham Qur'onga har bir narsani bog'layverishlikni ko'p ulamolar qaytaradi. Chunki ilmiy mo'jizalar sifatida Qur'oni Karimda ba'zi o'rinlarda to'g'ri kelib shu deyish mumkin, lekin siz bilan biz yashayotgan dunyoda, sabab dunyosida ilmiy haqiqat deyotgan narsalarimiz ertaga botil bo'lib qolish ehtimoldan xoli emas. Bunga ko'p misollarni keltirish mumkin. Misol uchun deylik, to ma'lum bir davrgacha atomning parchalanishligi to'g'risida fizikaning tasavvuri yo'q edi. Tezlar bor bo'lishi mumkin. Lekin Einstein davriga kelgunga qadar atomning eng oxirgi dunyoning fundamenti shu degan tushuncha bor edi fizikada. Einstein o'zini asoslari bilan atomni parchalanishligini isbotladi va parchaladi. Va o'sha parchalangan neytron plutonlar ham yana parchalanishligini isbotladi. Bu parçalanışının to'xtamasligini hali geçe teoriya sıfatı da aytishadi. Endi nima bo'ldi? Fizika tamamen başka tomonga o'tib ketdi. Şu orqali juda katta ilmiy kashfiyotlar ro'yobga chiqdi. Kecha o'zi tasdiqlab turgan narsani ilm bugun inkor qilyapti. Shuning uchun ham Qur'oni Karimga bog'lab turib, mana atomdan boshqa narsa yo'q deganimizda edi bugun Qur'onning oyatini xatoga chiqargan bo'larmidik? Hosha. Unda emas. Qur'oni Karimni haqiqati isbot talab qilmaydigan haqiqatlar. Boshqa ilmiy haqiqatlar isbot talab qiladi. Isbotlagandan keyin ham yangi bitta haqiqat chiqsa, o'sha isbotni inkor qilaveradi. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. O'sha ma'noda u falonchining jasadi Firavunmi, Qur'onda kelgan zikr kelgan shumi desa, ehtimol bo'lishi mumkin, lekin 100% shu deyishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Mirkomil Zokirov degan birodar misol beryaptilar. Abror qoraka, mavzudan tashqari savolim bor edi. Juma namozida xutba o'qiyotganlarida Sami'ud du'a deb jim o'tirib duo qiladilar. Shunda nima deb duo qiladilar? Biz shu vaqtda qanday duo qilishimiz kerak? Javob uchun oldindan rahmat.
Cuma günüde hutbe, iki de hutbe okulup, iki de hutbe ortasında oturuşlukta hiç kanday dua yok. Hiçbir rivayet deyem kelimegen, hiçbir asar deyem kelimegen. İnsan özünü kalbiden dua kılıp nimelendir soruşmaylıdır. Lekin kolunu kurtarıp dua kılışlık aynen bidaat amellerden, onlarsadan ihtiyat buluş gerek. Cuma günde dua icabat buluşu mümkün bugün orullardan bittesi, imam hutbeden çüşüp, takbir aytayotgan paytda to mihrobgacha kelgan daqiqalar bor. O'sha daqiqalarni ham ba'zi ulamolar aytgan. Duo ijobat bo'ladigan daqiqalar shular deb. Juma kunidagi duo ijobat bo'ladigan daqiqalar shular. O'sha paytda duo qilsa bo'ladi. Unda bor xohlagan duolarni qilishlik bor. Lekin ikkita xutba o'rtasida sami'ud duo deb o'tirgandan keyin qo'l ko'tarib duo qilishlik hech bitta asarlarda, hech bitta rivoyatlarda kelmagan. Akram Muhtarov degan birodar misol beribdilar. Ustoz ayol kishi o'zi yolg'iz uyda nafil namozida endi yod olgan surasini ozgina ovozini chiqarib o'qisa bo'ladimi? Ayollar ovoz chiqarib o'qimasligi afzal. Bu degani ovoz chiqarib o'qimasligidan ko'zlangan maqsad jahriy o'qimaydi. Lekin o'zini qulog'i eshitadigan, o'zi eshitadigan lafzda o'qishligi vojib bo'ladi. O'zi eshitmasa qiroatni qiroat bo'lmaydi. Endi o'rganish ma'nosida qiroatni o'qib berishligi o'zini eriga yoki o'g'liga yoki akasiga shunga o'xshagan mahramiga o'qib berishligida jahriy o'qib berishda hech qanday xaraj yo'q, bemalol o'qib beraveradi. Iqbol Kamiljonov degan birodarimiz, assalomu alaykum qoraka, namozda sajdaga bosh qo'ygan paytda tartibdagi duodan tashqari boshqa dunyoviy duolarni qilsa Allohdan so'rab qilish joizmi debdilar. Bu duolarni farz namozlarda qilmaydi. Nafil namozlarda qilsa bo'ladi. Xo'p, savollarimizni tugab qopti. Haq subhanahu va taolo aytgan suhbatlarimizda o'zi manfaatlar ato qilsin. Xato nuqson kamchiliklarimizni o'zi afu aylasin. Ahllarimizga, oilalarimizga tavfiq hidoyatni ziyoda qilib bersin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq aylasin. Musulmonlarga izzatni Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Zolimlarga o'zi kifoya qilsin. Ummat ichidagi ahli fitnalarni Alloh subhanahu va taolo insofini o'zi bersin. Agar insofga loyiq bo'lishmasa, ularni o'zi bilib muomalasini qilsin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. O'tgan ustozlarimizni Haq subhanahu va taolo Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni qilib ketgan ishlarini sadaqa joriya bo'lishini ummat bundan foydalanib dini diyonatda to'g'ri yo'l topib borishligida Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Ota-onalarimizni o'tib ketganlarni rahmatiga olgan bo'lsin. Tiriklarning duolarini ijobat, tanajonlarni sog' ibodatlarini qabul qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.